Assalomu alaykum. Kitoblar sharhi ruknidagi birinchi videoni sizlarga taqdim etishdan mamnunman. Bugungi muhokama qiladigan kitobimiz jahonga mashhur George Orwellning 1984 nomli asari hisoblanadi. Ushbu videoda siz 1984 qanday asarligini, asar haqida ma'lumotlarni, voqealar syujeti qanday tarzda bo'lishini, nega hamma bu asarni sevib o'qishini hamda boshqa qiziqarli ma'lumotlarni bilib olasiz. Roman muallifining asl ismi Eric Arthur Blair 1903 yil 25 iyunda Angliyada ziyolilar oilasida tavallud topgan. U George Orwell taxallusi bilan dunyoga mashhur bo'lgan. Uning asarlari bir nechta bo'lsa-da, umrining oxirida yozgan so'nggi asari 1984 yetakchi va eng mashhur asari hisoblanadi. Asar antiutopiya, g'ayri-xayoliy janrdagi roman bo'lib, 1949 yili nashr qilingan. Bu roman Newsweek jurnali tomonidan tuzilgan insoniyat tarixidagi 100 ta eng yaxshi asarda 2-chi o'rinni, BBC tomonidan tuzilgan insoniyat tarixidagi eng yaxshi 200 ta asar ro'yxatida esa 8-chi o'rinni egallagan. Shu faktlarning o'ziyoq kishida 1984 asarini o'qishga qiziqish uyg'otadi. Shaxsan o'zim ham ushbu kitobni mashhurligidan va ko'pchilik gapirganidan keyin o'zim qiziqib o'qib ko'rdim. Asarning syujetlari nimadan iborat? Asar muallif tasavvur qilgan 1984 yildagi voqealarni izohlash bilan boshlanadi. Ushbu zamonda dunyo 3 ta yuqori derjavalarga bo'lingan bo'ladi: Okeaniya, Yevroosiyo, Sharqiy Osiyo. Bundan tashqari ularning chegaralaridagi bahsli hududlar ham bor. Asardagi voqealar Okeaniyaning hududga kiruvchi London shahrida bo'lib o'tadi. Okeaniya hukumatida 4 ta vazirlik: Tinchlik, Haqiqat, Boylik va Muhabbat vazirliklari bor bo'ladi. Vazirliklarning nomlari Haqiqat, Muhabbat, Boylik, Tinchlik bo'lganligi bilan aslida ular bu nomlarga qarama-qarshi ravishda ishlaydi. Ya'ni Muhabbat vazirligida odamlarni qiynaydilar, Boylik vazirligi qashshoqlikka javobgar, Tinchlik vazirligi urush olib boradi, Haqiqat vazirligi esa yolg'onlarni to'qib chiqaradi. Yuqori derjavalar cheksiz ravishda bir-biri bilan urush olib boradi. Bahsli hududlarni bir safar Okeaniya egallab olsa, keyingi safar Yevroosiyo egallab oladi. Hukumat partiyasi esa doimo Haqiqat vazirligida tarixni qayta-qayta yozib o'zgartiraveradi. Bu zamonda tarix o'z tushunchasini butkul yo'qotgan, nima rost, nima yolg'on bilib bo'lmaydigan darajada bo'ladi. Masalan, istalgan kuni yangi qonun chiqarilib, bu 10 yildan beri mavjud bo'lgan qonun deyish ham mumkin. Haqiqat vazirligida hamma hujjatlarni qayta yozishadi. Kitoblar, gazetalar, umuman tarixdagi birorta faktni eslatuvchi har qanday nashriyotlar va manbalar qayta yozib, osonlikcha chiqarilaveradi. Hukumat xalqni butkul boshqaradi. Nafaqat ularning turmush tarzi, balki ongini ham nazorat qiladi. Insonlar xayollarini nazorat qilish uchun fikr politsiyachilari ham ishga solishgan bo'ladi. Asarda yozilgan 1984 yilda hukumatdagi yagona siyosiy partiya hamma uchun birdek muhim. Partiyaning fikrlarini inkor qilish mumkin emas. Insonning shaxsiy fikri bo'lishi ham mumkin emas. O'zaro insonlar orasida muhabbat bo'lishi, sevib turmush qurish mumkin emas bo'ladi. Hattoki yosh avlodni partiyaga sadoqat bilan tarbiyalash ostida ota-onalarga bemehrlik, ularni partiyaga jinoyatlari haqida sotib beruvchi yosh avlod qilib tarbiyalashadi. U zamonda xalq yuqori hukumat odamlari, partiya a'zolari va prollar, ya'ni oddiy xalqdan iborat. Hukumat rahbari aslida real bo'lmagan ramziy katta og'a bo'lib, uning 3 ta gapi ko'p takrorlanadi. Urush bu tinchlikdir, erk bu qullikdir, bilimsizlik bu kuchdir. Ko'chalarda bu yozuvlarni hamma joyda uchratish mumkin bo'ladi. Katta og'a hammani har joyda kuzatib turibdi yozuvini ham asarda bir necha bor ta'kidlatib o'tadi. Insonlarni kuzatish uchun George Orwellning tasavvuriga ko'ra teleekranlardan foydalaniladi. Hozirgi kunda kuzatuv kameralarini shunga qiyoslashimiz mumkin. Yana o'sha zamonda insonlarning shaxsiy hayoti, konfidensiallik tushunchasi umuman unutilgan. Partiya hammani har joyda, hattoki hojatxonalarda ham teleekranlar orqali kuzatib turadigan zamon bo'lib, ikki inson shunchaki ishdan tashqari mavzuda gaplashishi, bir-birining uyiga tashrif buyurishi mumkin emas bo'ladi. Ish grafiklari shunday tuzilganki, insonlar shundoq ham ishdan uyga, uydan ishgagina borib kelishga ulguradi. Bu zamonda boyib ketishning aslo iloji yo'q, chunki maoshlar shunday taqsimlanganki, bir oylik xarajatlariga bazo'r yetadi.
Asardagi asosiy qahramon Winston Smith ismli 39 yoshli erkak. Londonda tug'ilgan va yoshlik davrlaridanoq Haqiqat vazirligining devonxonasida ishlaydi. U bo'layotgan voqealarga obyektiv yondashishga harakat qiladi. Hattoki partiyaga qarshi chiqib, o'zi kundalik tutib, xotiralarini kundalik yoza boshlaydi. Ha, g'alati eshitilish mumkin, lekin u zamonda kundalik ham tutish mumkin bo'lmagan. Umuman birorta yozuv qoldirib, tarixni kelajak avlodga eslatib turish mumkin emas bo'lgan. Winston Smith asar davomida yosh kattaroq odamlar bilan gaplashib, ya'ni 2. jahon urushi bo'lgandan oldingi zamonlarda ham yashagan, bu partiyalar tashkil topmasdan oldin hayot qanaqa bo'lganligini shu yosh katta odamlardan so'rashga harakat qiladi. Lekin birorta odamdan tayinli javob ham topolmaydi. Uning bu kabi savollarni so'rashining asosiy sababi 1984-yilga kelib tarix shu darajada o'zgarib ketganidan nima rost, nima yolg'onligini bilib bo'lmasdi. Hamma odamlar esa bunga oddiy holdek qarab, ko'nikib, rostdan ham o'zi shunaqa edi deb yashayverishadi. Partiyaga qarshi chiqqanlarni esa fikr politsiyachilari tutib, ayamay jazolashadi. Birorta odam qamoqqa olinsa, u haqidagi hamma hujjat yo'q qilinadi. Go'yoki bu odam hech qachon ham mavjud bo'lmagandek, hamma joydan izlarini o'chirishadi. Tarix sahifalaridan u hamma hujjatlardan u odamni yo'q qilib tashlashadi. Winston ham avval turmush qurib, keyin ajrashgan bo'ladi. Bunaqa hayotda qanday qilib oilalar farzand ko'rib, hayot davom etadi degan savol tug'iladi albatta. Partiya buni ham yo'lini topgan. Turmush qurish faqat naslni qoldirish, oilada farzandlarni ko'paytirish va keyingi avlodni hosil qilish uchungina kerak deb hisoblashadi. Oilaviy munosabatlar, umuman ota-ona va farzand orasidagi munosabatlarga absolyutno chek qo'yishadi. To'liq syujet. Diqqat, endi bu yerda spoiler boshlanadi. Kitobdagi hamma voqealarni qisqacha bo'lsa-da aytib o'taman. Winston Smith o'zini partiyaga sodiq xodimdek ko'rsatib yursa-da, bu ishlar noto'g'ri, tarixni o'zgartirish mumkin emasligini juda yaxshi anglab yetadi. Shuning uchun u asar davomida haqiqatni izlashga harakat qiladi va bunday hayotning davom etishi noto'g'riligini tushunadi. Haqiqat vazirligida u bilan birga ishlaydigan O'Brien ismli yuqoriroq lavozimli odam Winstonning bu harakatlarini payqaydi va unga shunday deydi: "Qorong'ulik yo'q joyda uchrashamiz." Winston bu gapni xuddi Brian ham Winstondek fikrlayapti deb tushunadi va bitta men emas, boshqalarda ham shunaqa fikr bordek degan xayolda Brian bilan keyinroq ham gaplashishga harakat qiladi. Voqealar rivojida Winston Julia ismli 26 yoshli qiz bilan tanishib qoladi. O'zi aslida ular bitta vazirlikda shundoq ham ishlashadi. Lekin boya aytib o'tganimdek, insonlarning shunchaki gaplashishlari, ishdan tashqari o'zini shaxsiy hayot haqida gaplashishi, tanishishi umuman mumkin emas bo'lgani uchun ularning tanishishi juda qiyin bo'ladi. Buning uchun Julia o'zini yiqilgandek qilib ko'rsatib, Winston unga yordam berayotgan paytda Winstonning cho'ntagiga kichkina xat qoldiradi. Winston u xatni uyga borib ochib o'qib ko'rguncha xayolida ming xil narsalar o'tadi. Balkim bu qiz meni partiyaga sotmoqchi bo'lgandir, balki meni boshqacha fikrlayotgan bilib qolgandir degan shubha gumonlar bilan xatni ochadi. Xatni ochib qarasa, men sen bilan ko'rishmoqchiman qabilida ijobiy fikri borligini izohlaydi. Winston dastlab hayron bo'ladi, chunki 39 yoshli erkak, Julia esa 26 yoshli yosh qiz. Ya'ni uning Winstonga bo'lgan muhabbatini Winston ishongisi kelmaydi. Voqealar rivoj davomida ular politsiyachilar yo'q, teleekranlar yo'q, uzoqroq joylarda pinxona bir oyda 2-3 marta uchrashib turishadi. Ular janob Charrington ismli shaxsning antikvar buyumlar sotadigan do'konining bir xonasida o'ziga pinxona joy ham qilib olishadi. Ya'ni har gal shahar tashqarisiga borib ko'rish juda qiyin, chunki har bir poyezdda alohida-alohida borish kerak, bir joyda uchrashish kerak. Ular Charringtonning o'sha do'kondagi xonada ko'rishga qaror qiladi. U atrofda teleekran bo'lmaydi va ular o'sha yerda bir muddat ko'rishib turishadi. Lekin ular ushbu ko'rishish orasida ham bu uzoq davom etmasligini va qachondir politsiyachilar ularni tutib olish mumkinligini o'ylab turishadi. Kunlarning birida O'Brien Smithni o'zining xonadoniga taklif qiladi. Va bu O'Brienning tomonidan yaxshi taklif tuyulsa-da, lekin Smithga juda g'alati tuyuladi. U payt, ya'ni birovning uyiga birov mehmon bo'lib borish mumkin emas paytda, hattoki insonlar o'zining uyida teleekranlardan kuzatiladigan bir paytda u mehmonga borishga to'g'ri keladi. Va u o'yladiki, u yerda teleekran yo'q deb va o'zi bilan Juliani birga olib boradi. Ular gaplashishadi.
Winston'ga O'Brien shunday gaplar aytadiki, u bir xil fikrlaydi. Ya'ni partiyani qilayotgan ishlar yomon. Biz yaxshi hayotga harakat qilishimiz kerak, lekin agar harakat qila olmagan taqdirda biz senga yordam bera olmaymiz. Agar politsiyachilar seni tutib olsa, biz senga hech qanday yordam bera olmaymiz deb ogohlantiradi. Va o'sha paytda xoin sifatida e'lon qilingan Goldsteinning kitobini beradi. Goldsteinning kitobini olib, Winston uyiga borib o'qib ko'radi. Asarning ikkinchi qismida aynan o'sha kitobni o'qigan joylari juda ko'p keltirilgan, ya'ni ko'rishimiz ham mumkin. Kitobni o'qishi xuddi alohida kitobdek tuyuldi menga ham. Ya'ni siz o'zi kitob o'qiyapsiz, uning ichida asosiy qahramon ham yana bir kitob o'qiyapti. Kitobda 1984-yil o'sha yildagi voqealar batafsilroq tushuntirilgan. Nimaga davlatlar o'zaro urushib turishadi? Nimaga tinchlik doim bo'lmasligi kerak? Yoki umuman nimaga ular boshqaradi va o'sha boshqarish kuchiga nima sababdan intiladi? Buni kitobda batafsil tushuntirilgan, ya'ni asar ichidagi Goldsteinning kitobida. Voqealarning keyingi rivoji esa biroz ayanchliroq davom etadi. Ochig'i o'zim o'qiganda hayajonlanib ham ketdim. Chunki siz voqealar rivoji paytida uning ichiga shunday sho'ng'ib ketasizki, boshqa qahramonlar uchun ichingizdan empatiya his qilib, ularning muammolarini yechishga harakat qilib yuborasiz. Voqealarning davomida Winston va Julia janob Charringtonning do'konidagi xonada dam olishayotgan paytda teleekran orqali ularni kuzatayotganligini bilib qolishadi va o'sha lahzada yo'q politsiyachilar kelib ularni tutib ketadi. Asirlar Muhabbat vazirligiga katta ehtimol bilan olib boriladi, ya'ni aynan qayerga olib borilganligi aniqlik kiritilmagan. Voqealar xuddi Winstonning nuqtai nazaridan yozilganligi uchun Winston bu yerni Muhabbat vazirligi deb o'ylaydi. Juliani qayerga olib ketganini ham bilmaydi, ular alohida-alohida joylarga olib ketiladi. Winstonni politsiyachilar olib ketgandan keyin ma'lum bo'lishicha O'Brien aslida partiyaning asl odami, o'sha yuqori lavozimdagi odami va u 7 yildan buyon Winstonni kuzatib yurgan bo'ladi. O'Brien Winstonni davlatga xoinlikda ayblab, juda qattiq qiynoqqa soladi. Bu sahnalarni qiynoqqa solish so'zi bilan izohlab ham bo'lmaydi. Chunki kitobdagi vahshiylar shunchalik yozilganki, o'qish davomida etingiz jimirlab ketadi. Qiynoqlar davomida O'Brien Winstonni o'ziga xos tarbiyalamoqchi bo'ladi. U hukumatning logikasini Winstonga tushuntira boshlaydi. Ular odamlarni shunchaki majburlab boshqarishni emas, ongi bilan to'liq bo'ysunib, o'z fikriga ega bo'lmasdan, partiyaning fikri bilan yashash orqali boshqarishni, tarixni, bugunni va kelajakni ham ular o'zlari boshqarishni aytadi. Ya'ni bu shunaqangi katta kuchki, avval tarixda hech qachon bo'lmagan, insonlarni qo'rqitish bilan ham emas, ularni ongini boshqarish bilan 100% boshqaradigan bo'ladi. Muhabbat vazirligida 101-chi xona ham mavjud bo'lib, u xona dastlab qandayligini aniq tasvirlab berilmaydi. Hammani u xonaga olib kirmoqchi bo'lganda, iltimos, bizni bu xonaga olib kirmang deb dodvoy solishadi. Winstonni ham o'sha 101-chi xonaga olib kirishga qaror qilishadi. Chunki uning miyasi hali ham Juliani yaxshi ko'radi. 101-chi xonaga kirib chiqqandan keyin odamlarni to'liq o'zgartirish mumkin. Winstonni ham 101-chi xonaga olib kirishadi. Ko'plab qiynoqlarga qaramasdan Winston baribir o'zida bu qamoqxonadan chiqib olsam, o'zim fikrimdek yashayveraman. Ularga hozir xo'p deyman degan logikada turgan bo'ladi. Lekin 101-chi xonaga kirgandan keyin esa hattoki miyasidagi eng oxirgi, qalbidagi eng oxirgi muhabbatni ham o'chirib yuborishga harakat qilishadi. U yerda Winstonni och qolgan kalamushlar to'dasiga yem qilishga urinishadi. Shunda Winston, yo'q, meni bunday qiynamanglar, meni o'rnimga mayli Juliani olib kelib qiynanglar deb yuboradi. O'sha lahzada men kitobdagi kulminatsion nuqtani tushunib yetdim, chunki insonni shu darajada qiynoqqa solishgandan so'ng u o'zining eng yaxshi ko'rgan insonni ham o'zini o'rniga qiynashga rozi bo'lib yuboradi. Bundan keyin esa qamoqxonadan Winstonni chiqaradi, Winston yana ishga qaytadi. Ishga qaytgandan keyin avvalgi Winston emas, fikrlari g'alati, o'zi xuddi o'sha boshqa aholi kabi fikrlayotgan bo'ladi. Kunlardan bir kuni u Juliani ko'chada ko'rib ham qoladi. Ular bir-biriga uzoqroqdan gaplashishadi, ya'ni o'tib ketayotganda gaplashiladi deyiladi. Juliani ham xuddi shunaqa qiynashgan bo'ladi va 101-chi xonaga olib kirishgan bo'ladi. Va ular aytadi, endi hissiyotlar avvalgidek emas, ya'ni fikrlashimiz ham yaxshi ko'rishimiz ham avvalgidek emas deydi.
Çünkü o şey payda noilojilikni aytdim deb o'ylaymiz. Lekin men o'rnimga Julianni qiynasin yoki Julia men o'rnimga Winstonni qiynasin deganini baribir chindan aytib yubordik. Endi hissiyotlar avvalgidek bo'lmaydi deb xayrlashishadi. Taassurot. Muallif ushbu zamondagi voqealarni hayratlarli darajada aniq va ravshan qilib izohlaganki, kitobxonda birorta savol qolmaydi. Mayda detallargacha yaxshi tushuntirib beradi. Ya'ni siz nega bunday bo'lgan, bunday qilsa bo'lmasmidi degan savollaringizga o'rin qolmaydi. Menga asar juda ham yoqdi. Qiziqarli faktlar. 1984 asarini yozishdan oldin Orwell 2. jahon urushida Britaniya hukumatı uchun BBC'da propaganda targ'ibotchisi bo'lib ishlagan. Ehtimol propagandani yaqindan ko'rish uning 1984dagi tanqidiy fikrlarini yozishga olib keladi. Orwell romanni dastlab 1980, keyin 1982 deb ham nomlabishga urinib ko'radi, lekin 1984 deb nomlaydi. Va odamlar buni xuddi 1948-yilda yozilgan 1984 8 bilan 4 raqamni almashgan deb qabul qilishadi. Aslida u hattoki asarni Yevropadagi so'nggi inson deb ham nomlash mumkin edi. Romanni yozayotganda Orwell silga qarshi kurashayotgan bo'ladi. Oxir oqibat kasallik uni yengadi va 1984 asari nashr qilingandan 7 oy o'tib, George Orwell o'zi vafot etadi. Orwell silga qarshi kurashdan tashqari yana bir baxtsiz hodisa tufayli o'lib qolishi ham mumkin edi. U farzandlari bilan qayiqda suzib ketayotganda qayiqni suv bosadi. Lekin suv bosish ham, sil ham uni asarni tugatishiga yaxshiyamki xalaqit qilmaydi. Ajablanarlisi shundaki, Orwellning hukumat kuzatuvi haqida ogohlantiruvchi roman yozayotgan paytni o'zida o'zi ham Britaniya hukumatı tomonidan kuzatuv ostiga olingan edi. Bu kuzatuv u Angliyada qashshoqlik va quyi tabaqa haqidagi Uygun Pierre'ga yo'l hikoyasini nashr etgandan keyin boshlanadi. 2 plus 2 barobar 5 shiori 1984 asarida bir necha bor uchraydi, ya'ni partiya a'zolari nima desa shu bo'ladi, 2 ga 2 ni qo'shganda 5 bo'ladi desa 5 bo'ladi ma'nosida ishlatiladi. 2 plus 2 barobar 5 shiori aslida Rossiyadan kelib chiqqan bo'lib, u yerda kommunistik rejim 5 yillik rejalarni 4 yil ichida bajarishga yordam berish maqsadida undan o'ziga xos shior sifatida foydalangan. Orwell romani uchun Yapon propagandasidan ham ilhomlangan. Fikrlar politsiyasi urush davridagi Yaponiya fuqarolarini vatanparvarlik fikriga ega emasligi uchun hibsga olgan Yapon maxfiy politsiyasiga asoslangan. Yana bir qiziqarli fakt shuki, Orwell BBC'da propaganda targ'ibotchisi bo'lib ishlayotganda haqiqatan ham 101-chi auditoriyasi bor edi. U yerda u o'zining ba'zi dahshatli sahnalarini shakllantirardi. Orwellning do'stlari va yaqinlarining fikriga ko'ra, Winston Smithning sevgilisi Julianing obrazi George Orwellning o'zining hayotidagi ikkinchi rafiqasi Sonia Brownelldan ilhomlanib yozilgan. Orwellning asari mashhur bo'lishiga qaramasdan bu asar dunyoda eng ko'p taqiqqa uchragan asarlar o'ntaligiga kiradi. Asar sobiq Sovet hududlarida ham taqiqqa uchragan. Mustaqillik yillaridan keyin esa O'zbekistonda nashr etila boshladi. 2018-yilga kelib esa o'zbek tiliga tarjima qilindi. Asarning o'zbek tilidagi variantini kitob do'konlaridan sotib olib, o'qib ko'rishingiz ham mumkin. 1984 nomli film ham Gollivud tomonidan suratga olingan va 1984-yili namoyish etilgan. 1984 asarining muhokamasi sizga ma'qul kelgan bo'lsa, video ostiga like bosishni unutmang va izohlarda o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Sizlarga yanada yangi va qiziqarli videolarni taqdim etib boraman.